Sinfdoshlar kam bo'lib, arg'imchoqlar ichardik. Maktabdagi darslardan birgalashib qochardik. Sinfdosh qiz ko'zlari hamon yashar yurakda. Unutib bo'lmas axir, sevgan bo'lsa kerakda. Bolaligimiz, yoshligimiz, qarindosh beboshligimiz. Bolaligimiz, yoshligimiz, endi armon yoshligimiz. Aziz muxlislar, tez kunlarda konsertga tayyorgarlik ko'rishda davom etyapmiz. Tez kunlarda sizlarga bolalik to'g'risida bilasizlar, muxlislar bilishadi. Anchadan beri she'r topolmay qiynalgandik. Erkin Ro'ziyev shoirimizni, buxorolik shoirimizni so'zlari bilan bolalik to'g'risida qo'shiq ijro etganmiz. Tez kunlarda konsert e'lon qilamiz. Albatta konsertda taqdim etamiz. Ungacha ham premerasi ham bo'ladi. Qo'shiqni aranjirovka qilgan mana аранжировщик imiz Farruh Sirojiddinov. Chiroyli qo'shiq. Kutinglar, azizlar, tez kunlarda taqdim etamiz.